Shuni svetofordan to'xtab endi yuraman desam, Sanjar ko'rib qolib turibdi-yu. Yana Sanjar ko'rib qoldim. Burger. Sancho burger. Ana. Donarqi beraman, yeb ketasiz deb to'xtatib olibdi-da. Ey, muncha mazza ekan, menga shunaqa sizlarni ham imkonlaring. Shuni svetofordan to'xtab endi yuraman desam, Sanjar ko'rib qolib turibdi-yu. Yana Sanjar ko'rib qoldim. Burger. Sancho burger. Ana. Donarqi beraman, yeb ketasiz deb to'xtatib olibdi-da. Ey, muncha mazza ekan, menga shunaqa sizlarni ham imkonlaring bormi? Muncha молодец san. Bir mana молодец deb tug'ilib qolibmiz. Hozir yeb bitta mazasiga baho qo'yib o'tib ketaman. 5 mi? Ta'mini ko'ramiz-da. Akalar, mana hot doglarimizni boshladik desam bo'lmaydi. Gamburgerlarimizni boshladik. Akamizga yoqib qolgan ekan, yana keldi mana. Yo'ldan to'sib olayotgan kelganiga. Mana donarqi beraman deb nomburger, to'g'ri aytyapman, nomburger qilib beryapti. Akaxon har xil narsalardan yeb ko'ryapti. Ajoyib emas endi, va ulug'norliklar kelib, Ulug'nordan ham, mana shu yerdan ham yeb ketsin. Keladi Ulug'nordan ham. Ulug'norlik aka ukalar kelaverasizlar. Chinobodda yo'lni bo'yida, центр da, svetoforni yonida, Zaytunni yonida. Sancho Burger. Mana nomeri 24 ga 7. Reklamasi ham ketdi. Chiroyli qilib akalar. Xonalaring to'yadi asosiysi. Xizmatlar tekin, eng qizig'i. Bu nonni qaranglar, salkam bitta nonda. Cho'ntak bor, hamyon bor. Chiroyli narxlarda. Yeganda hormaysizlar. Qimmat ekan u deb.